Ayolla eriga telefon qilib, qattasiz, nima qilasiz, qachon kelasiz? Shu kabi savollar erlarga yoqmaydi. Aniq 100%. Bu haqida gapirganmiz. Ko'pchilik bu narsani oxirigacha eshitmagan. Vaholanki, oxirida biz bitta so'z bilan aytganmizda, aslida er ayoliga telefon qilishi kerak o'sha paytda. Onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Tinchmisizlar? Nimalar qilasizlar? Nima gaplar? Bo'ldi. Agar bir kunda bir necha marta erkak kishi shu kabi narsani qilsa, masalan, er xotiniga telefon qildi, yaxshimisizlar deb turib, hol ahvol so'radi. Ishoninglar, o'sha paytda ayoldagi emotsiyalar o'zgaradi. Uyga kelgan paytingizda sizni yaxshi kutib oladi, 100% janjal bo'lmaydi. Nimaga? Chunki u haligami ichidagi narsalar chiqib ketganda, g'uborlari. Gaplashmasa, ayol kishi gaplashmasa, erkak uyga kelgan paytda o'sha hammasini baribir chiqarib olish kerak bo'ladi. Ba'zan yaxshilik bilan tugaydi bu narsalar. Ba'zan yomonlik bilan tugaydi-da, Alloh saqlasin. Hurmatli erlar, ayolingizga telefon qilib hol ahvol so'rab turinglar. O'shanda juda ko'p yaxshi tomonga o'zgarishlar bo'ladi. Va bir kunda bilmadim, balkim 2 martadir. Balkim 3 martadir. Balkim 1 martadir. SMS yozib turinglar. Onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi? Hozir gaplasha olmayman. Nima qilasiz o'zi? Bilmadim. Qanaqangi savollar-da? Life hack dedi-yu, anu yengil bir qanaqangidir sizlarga ishinglarni yengillashtirib beradigan narsa, Telegram'da yuborilgan xabarlarni vaqtga qo'yib qo'ysa bo'ladi. Soat 10 da, 12 da hammasini bir vaqtda yozsa bo'ladi. Ertalab uyda chiqmasdan oldingizda o'tiribdi ayolingiz. Yozib qo'ydingiz. Onasi, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmisizlar? Qachon yuborish kerak? 10 da. Nima qilasizlar? Ikkinchi xabar. Necha deb yuborish kerak? Soat 2 da. Masalan, ishonaveringlar, ayolinglar bu narsani bilsa ham, sizlardan kelgan xabarni o'qigan paytda mendan hol ahvol so'rayapti, manga befarq emas ekan, manga e'tibor qilyapti deb bilsa ham, o'sha haligi boyagi narsani xursand bo'laveradi. Emotsional tomondan bir qanaqangidir yengillik bo'ladi va sizlarni kutib olish, aytganimizdek, bir yaxshi bo'ladi, kayfiyati ham yaxshi bo'ladi, shirin shirin taomlar tayyor bo'lgan bo'ladi va u yog'i ham yaxshi bo'ladi. Alloh hammamizni salomat qilsin, uylarimizda tinchlik bo'laversin.